Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Mana qovullarimiz yetdi. 4 kilo qovullar ekan bu, Qoraqalpog'iston. Assalomu alaykum, og'aysiz, sog' yaxshimi? Qovullarni ham oldi bola. Qovoq tuma 2 yarim. Nech qovullar bola? Aytmang, ha, boshqa. Qish qovun, sirish qovun, ana bu sori qovun ana. Mana nech qovullaringiz bor? Har turli qovun bor. Andirxon ham bor. Yarishib berasiz, dostavka bormi? Dostavka o'zingizni. Xorazm, Qoraqalpog'iston. Любой yer. Любой joy, eng. Nomeringiz aytdim. 94033 9920. Siz boraverdi, bemalol qonunlar kerak bo'lsa aytaverasiz, ko'rasiz. Sog' salomat bo'lasiz.